Navbatdagi mashinamiz Kia Sonet. Bu kishi nomerga e'tibor bering. 75. Qashqadaryodan mehmon Imperial balon bilan Alpine diska 215 10 55 17 düğümlü diska balon qilib berdik. Turishiga o'zlaringiz baho beringlar, aziz obunachilar. Mana. Hamma dedi, aka, Kia Sonet chiroyli mashina emas. Bunga Kia Sonetga qaraydigan odamlar kerak, akalarimiz. Diska balon mashinani вид ini o'zgartiradigan narsa. O'zlaringiz juda yaxshi bilasizlar, mana diskaga e'tibor beringlar. Qanday turishi, atmosfera bir tema, bozor bir tema, nomer bir tema. 75 L 880 MA. Mana qarashlaringiz mumkin. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, albatta Mustang Imperialga murojaat qiling. Sizlarga yordam beradigan sifatli, качественный diska, balon tavsiya beriladi Mustang Imperial.